O'zbekiston xalq ta'limi vaziri Sherzod Shermatov mahalliy matbuot ustidan sudga murojaat qilgan birinchi hukumat mulozimi bo'lgan. 21 asr gazetasiga qarshi mahkama da'vosi markazida shu yilning 17 yanvarda chop etilgan maqola turadi. Vazir matbuot erkinligini qanday tushunadi sarlavhali maqolada Sherzod Shermatov gazeta o'qimaslik va tanqidga toqatsizlikda ayblangani haqida BBC O'zbek avval ham xabar bergandi. Muallif Mahmud Sadiyga ko'ra, xalq ta'limi tizimidagi ommaviy axborot vositalari rolini yanada oshirish to'g'risidagi qaror loyihasidan maqsad ta'lim nashrlarini jilovlashdir. Loyihada tizimdagi barcha nashrlarni yagona davlat unitar korxonasi Dukka birlashtirish nazarda tutilgandi. Bugungi vazirga tahririyatda ta'lim tizimini biladigan qaysar jurnalistlar ishlashdan ko'ra vazirning imijini yaratadigan, aytgan gaplarini noto'g'ri bo'lsa-da qo'llaydigan haybarakallachi kompyuterchi robotlar kerak. Ammo vazir Sherzod Shermatovga ko'ra bu tuhmat. Mazkur maqola Xalq ta'limi vazirligi tarafidan o'qituvchilarni yillar davomida qiynab kelgan majburiy mehnat va majburiy obunadan xoli qilish, ularning qonuniy huquq va manfaatlarini himoya qilish harakatlarini keng ommaga noto'g'ri talqin qilish oqibatida amalga oshirilayotgan islohotlarga noto'g'ri munosabat shakllanishiga olib keladi. Gazeta 28 fevral sonida vazirlikning rasmiy raddiyasiga o'rin bergan. Ammo Sherzod Shermatov o'zining sha'ni va qadr-qimmati tahqirlanganini aytib, suddan ma'naviy tovon undirib berishni so'ramoqda. 21 asr gazetasi hukumatdagi Liberal Demokratlar partiyasining rasmiy nashri. Sherzod Shermatov esa hukumatning eng yosh va islohotchi vazirlaridan biri deb ko'riladi. Sudlashayotgan har ikki tomon ham prezident Shavkat Mirziyoyevga orqa qilmoqda. Vazirga ko'ra, 21 asr gazetasi maqolasining muallifi hamda tahririyat mavqeyi prezident boshlagan islohotlarga qarshi. 21 asr tahririyatning ta'birchi esa prezident islohotlari jurnalistlarning qo'lidagi zanjirlarni bo'shatdi, ammo ijro hokimiyatdagi hamma ham bundan mamnun emas. Fuqarolik ishlari bo'yicha Toshkent shahar Mirobod tumanlari aro sudda bugun boshlangan jarayon O'zbekiston sud mahkama tajribasi uchun noodatiy bo'lishi mumkin, ammo birinchisi emas. O'zbekiston qonunchiligiga ko'ra, ana shu maqolada hozirda Kanadada yashayotgan jurnalist va huquqshunos Baxtiyor Shohnazarov 2003 yilda Mohiyat gazetasini o'sha paytdagi matbuot qo'mitasining da'vosidan himoya qilgan. Fikrlar xilma-xilligi deyiladi, demokratiya deyiladi. Demokratiyada har bir tarafning fikrini eshitish kerak. Endi aytgandek, muallif bilmadim nima sababdan vazirlikning fikrini bermagan. Agar vazirlikning fikrini berganda tarozining pallasi teng bo'lgan bo'lar edi. Lekin bu narsani O'zbekiston qonunchiligini o'zi tuzatib qo'ygan, chunki O'zbekiston qonunchiligiga ko'ra ana shu maqolada o'zi haqida negativ fikrlar bildirilgan tarafga raddiya berish va o'zini pozitsiyasini xalqqa yetkazish, o'quvchiga yetkazish fikr huquqi berilgan. Vazirlik ham ana shu huquqidan foydalangan va maqolaga nisbatan raddiya bergan, raddiyani ham gazeta oqizmay, tomizmay e'lon qilgan. Raddiya berildi, maqolaga nisbatan tarozi pallasi tengma-teng bo'ldi degani bu. Taraflar o'z huquqidan foydalanib bo'ldi. Muallif o'zini mana shu yozganlari bilan davlat siyosatiga qarshi ekanligini ko'rsatadi degan. Nima bo'pti qarshi bo'lsa? Axir konstitutsiyada jamiyat fikrlar xilma-xilligi asosida rivojlanadi deb yozilgan emasmi? Qolaversa, demokratiyaning tamoyili ham shu. Boshqa masalan, demokratik, haqiqiy demokratik davlatlarda muxolif partiyalar bo'ladi. Ular davlat olib borayotgan, hukumat olib borayotgan siyosatni har tomonlama masalan tanqid qilishadi. Qo'liga nima ilinsa, o'sha tomonni ushlab tanqid qilishadi. Bu vazirni radioda bunday deb yozishi bu juda ham huquqiy demokratik tamoyillarga umuman zid deb topdim men buni. Amerikadagi Sherzod Shermatovning o'zi avvalroq BBC bilan suhbatda vazir matbuot erkinligiga qarshi degan iddaolarni qat'iyan rad etgan edi. Biz matbuotga qarshi emasmiz. Biz har qanaqa matbuot, u bosma bo'ladimi, onlayn bo'ladimi, hokazo, uni hammasini hurmat qilamiz, hammasi bilan birga ishlashga tayyormiz. Lekin nimagadir aynan shu majburiy obunaga kelgan paytda qanaqadir mana narsada shu xalq ta'limini vazir aybdor degandek sal dunyoqarash holida uchrab qolinyapti. Endi menimcha bu noto'g'ri bo'lsa kerak, chunki men juda ko'p maqolalarni ko'rdim. Ma'rifatsiz qolgan muallimlar, yana va hokazo, shunaqa narsalar. Endi
to'g'risi o'zim vaqtim ham yo'q bu narsaga, hamma narsaga o'zim bir munosabat, vazir xalq anaqani qanaqa matbuot erkinligini qanaqa tushunadi deb bevosita shaxs mani shaxsiyatimga bog'langan maqolalar chiqishni boshladi. Bu narsalar endi menimcha yaxshi emas. Menimcha bu narsalardan sekin-sekin ketish kerak. Men tarafdoriman, kerak bo'lsa o'sha ma'rifat gazetasi bo'ladigan bo'lsa, erkin bo'lsang haqiqatda men ochiq aytdim, mana bosh redaktorga ham aytdim. Marhamat. Bosh muharrirga. Olinglar-da, mustaqil bo'linglar. Bizning qanaqadir ulushimiz bo'lgan bo'lsa, bemalol ulushimizni ham chiqarib yuboramiz.